bu iroda xalfaga narkan. Ha, iroda, lekin xalfasi yo'q. Keling, shundoqman tomoshabinlar bilan so'rashib olaylik, xo'p? Assalomu alaykum. Navot telekanalida mening oshxonam dasturi va men boshlovchingiz Zulayho Ahmedova. Loyihamizning bugungi mehmoni latofatli ijodkor Iroda Iskandarova. Iroda opa, yana bir bor xush kelibsiz dasturimizga. Oltin aynimas, Iroda opam hech qarimas. Qofiyasi o'z yo'liga, mazmuniga e'tibor qaratmoqchiman. Buning siri nimada? Baribir ayol kishini o'zi baribir yoshni o'zi baribir svoye время берет deydi. Endi ruscha aytganda, o'zbekchasiga aytganda baribir oladi. Ko'proq baribir yoshingiz katta bo'lgani bilan u yosh ko'rinmaysiz, baribir o'ziga yarasha ko'rinasiz. Faqat ozgina uhud qilsa ayol kishi o'ziga, o'shanda sal yoshidan nisbatan yosh ko'rinishi mumkin. O'shaning uchun ham baribir men o'ylaymanki, baribir har bitta ayol to'g'ri uyda nima deydi, uy yumushlari bilan ba'zi paytda o'zimizga qaragimiz kelmaydi, e'tibor bergimiz kelmaydi, lekin baribir ko'chaga chiqqanda yoqsin yoqmasin baribir ayol kishi ozgina endi nima deydi, pardoz andoz qilsak baribir o'zimiz yoshimizga nisbatan yosh ko'rinamiz baribir. Men shunaqa deb o'ylayman va qolaversa men ko'proq sport bilan shug'ullanaman. Suzishga boraman, ko'proq yaxshi ko'raman suzishni. Keyin non kamroq yeyman, to'g'risini aytaman. Xamirli ovqatlarni deyarli yemayman desam bo'ladi. Yilda 1-2 marta yo bir marta man tiyman, bir marta lag'mo yeyman bo'ldi. Chunki o'zi nima deydi, hamma aytadi-ku, semirib ketasan xamirli ovqat desang, men unday emas. O'zi tabiatim shunaqa, xamirli ovqatlarni unchalik yaxshi ko'rmayman. Vaholanki kamroq yeyman. Juda ham bir mazali taomlar bor. Xamirli, xumbarak, qo'tirbarak, shivi toshi deymizmi? Juda ham mazali, ulardan voz kechish qiyin-ku. Albatta, lekin to'g'ri aytasiz, bizda ko'proq o'sha go'mmalarimiz bor, me'yorida yeyman. Uni ham har haftada yemayman. Misol oyda 1 marta, 2 marta yesam ham yeb turaman, lekin o'sha boya aytganimdek, baribir u ham xamir taomlariga kiradi-yu, xamirli taomlar. O'shaning uchun kamroq yeyman. Endi yosh paytimizda yeganmiz, yosh payti baribir nima deydi, baribir qancha yesangiz ham organizmga kerak bo'ladi. Lekin yoshingiz o'tgandan keyin u hazm qilishi sal qiyinroq bo'ladi-da, odam semirishni boshlaydi. O'shaning uchun ham salgina yosh 40 dan o'tgandan keyin salgina xamirli ovqatlarni, nonlarni sal kamroq yesa va qolaversa, men non juda ham yemayman demayman, nonni qotirgan, shunaqa qilib 3 kunlik nonni ye deydi-yu, shunaqa maqolimiz bor. Go'shtni 1 kunligini, nonni 3 kunligini ye degan maqolimiz bor. O'shaning uchun nonni 3 kunga qo'yib, keyin o'sha nonni yeyman. Endi ko'p yemayman, lekin nima deydi? Me'yorda yeyman. Yo'q, nonsiz organizmga o'sha uglevod baribir kerak. Yo'q, nonni yaxshi ko'raman, nonni yeyman, lekin o'sha hozir issiq tandirdan chiqqan nonni aytaman, yilda 1 marta yesam, lekin o'sha issiq nonni 3 kun qo'yib keyin yeyman. Sovuqga holatda uni nimalar uchib ketadi-da. Ya'ni drojalari, nima suv qochadi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, baribir unda ham emas. Har bitta organizmni o'ziga yarasha o'zini nimalari bor. Sog'likka e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Chunki u qanaqa taom yeyishingizdan qat'iy nazar, sog'ligingiz bo'lmasa, o'sha kerak bo'lsa, mana gormonlar olishadi, o'sha sog'lik uchun, mana ko'p salgina kasal bo'lsangiz, darrov gormon qo'shishadi. O'sha eng yomon narsa o'sha gormon deyman. O'shani men olmaslikka harakat qilaman, chunki o'sha boshimdan katta tashvish o'tganda juda ham mazam bo'lmay qolganda o'sha gormonni oldim. U qanchalik taom yesangiz ham, yemasangiz ham u semirtiraveradi u gormon. O'shaning uchun o'sha narsani olmaslikni tavsiya qilardim. To'g'ri, eng juda ham mana, lekin men sog'lik uchun sal kuchli bo'lish uchun ham olib yurishdi-da. Hozir men o'shani tavsiya qilmayman va o'shanga ko'ngil qo'yishlarini xohlamayman ayol kishilarni. O'sha aytganimdek, ozgina o'zlariga e'tibor berishsa, hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yishsa, albatta, sportni yo'lga qo'yishsa va nafsni ozgina tiysa. Albatta. Iroda opa, hozir qadriyatlariga e'tiborni qaratmoqchiman. Mana shu taom pishirganda hidi chiqqanda qo'shnini ham haqqi bor. Hozir oxirgi paytlarda mana shu qadriyatlar yo'qolib ketyapti. Qo'shnichilik, o'sha bordi keldilar juda ham kamayib ketyapti. Sizda qanday bu hozir jarayon? O'sha qo'shnilaringiz bilan bordi keldi qilasizmi hali ham? O'sha taom pishirganda ulashasizmi? Albatta, endi ba'zi joylarda shunaqa bo'lishi mumkin, lekin biz juda ham qo'shnilarimiz bir-birimizga mehribon, aytganingizdek o'sha taomlar ulashib turamiz.
u hamisha albatta va o'sha aytganingizdek baribir mana qanaqadir taom pishirsangiz mehmon kelib qoladi, unaqa joylari ham bo'ladida. O'sha qanchalik o'sha pishirgan taomingizni kimgadir yedirsangiz, bundan men masalan mana o'zim shaxsan o'zim nima deydi, xursand bo'laman, mazza qilaman. Lekin bizda bor mana qo'shnichilikdan mana juda ham yaqin dugona deb bo'lib qolgan qo'shnilarim bor. Albatta qanaqadir shirinlik qilsak ham, nima qilsak ham chaqiramiz, choy pitsek deydi, chaqiramiz deb albatta bir-birimizga ulashamiz. Va asosan siz nima pishirib ulashasiz o'zingiz? Men endi ko'proq o'sha tuxumbarak to'g'risini aytsam, chunki yaxshi ko'rishadi. Men endi xorazmlikdaman deb aytdi, o'shaning uchun va qolaversa mana o'zlarimizni bayramlarimizda, hayit bayramlarida bir-birimizga o'sha oshlarni ulashamiz. Bilmayman bizda, lekin qo'shnilar hammasi bir-biriga mehribon va albatta o'sha qanaqadir taom qilsa, bir-biriga ulashadi. Shuni Qadriyatlar saqlanib kelyapti. Albatta, bizni domda, bizni mahallada bor qadriyatlar. Bu juda ham yaxshi, chunki qo'shnichilik, ming yilchilik, qudachilik ming yilchilikmidi? Buni naqd o'tkazib yubordim. Bu juda ham yaxshi an'ana, demak o'sha an'analarni saqlab qolish har birimizni o'zimizni qo'limizda, to'g'rimi? Albatta. Endi bu salgina mehr oqibat yo'qolganidan deb o'ylayman, chunki mana aytyapsiz-ku, hozir o'sha yo'qolib ketyapti deb. U narsa ham yo'q emas, chunki har millatda endi qo'shnilaringiz har xil nimalardan bor millatlardan. Agar o'zbekona mahalla bo'lsa, bu udumlarimiz albatta bor va o'sha eski mana qolib ketgan mana nimalarimiz bor, o'sha qo'shnilarni qadriyatlarimizni o'sha agar o'sha qo'shnilarimiz kelgan mana chetdan kelgan mehmonlar ham bo'ladi-yu, yashab turishadi. O'shalarga sekin-sekin o'sha qadriyatlarimizni o'rgatsak bo'ladi. Ovqat olib chiqib, balki bu yoqtirmas, lekin bizda shunaqa obычayimiz bor, bizning udumimiz bor deb o'sha chetdan kelganlarga ham shu ulashsangiz, ular ham keyin ertaga o'sha qoidani sizga davom ettirishadi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bu udumlarimiz yo'qolib ketishi kerak emas. Bu bo'lishi kerak. Iroda opa, shou biznesdagi mishmishlardan siz ancha uzoqdasiz. Bu masofani siz qanaqa qilib ushlab turasiz? Har bitta insonni o'ziga yarasha o'zini xarakteri bor, obraz жизни deydi va nima deydi, yashash tarzi, o'zini nimalari, qonunlari, qoidasi bor. O'shaning uchun men juda ham o'zi salgina nima deydi, мнительныйroq ayolman. Nima deydi мнительный o'zbekchasi? O'ziga oladigan. Juda ham mana har bitta narsani o'ziga oladigan, qalbim juda ham nozik. O'shaning uchun ham shunaqa gap so'zlardan uzoq bo'lish uchun kamroq o'shanaqa gap so'z bo'ladigan joylarga boraman va qolaversa hech kimning gapiga qo'shilmayman. Hech qachon nima deydi, kimnidir ko'nglini qoldirib yoki bo'lmasam kimnidir gapiga kirib nimadir qilishni xohlamayman. O'shaning uchun ham sal uzoqroqdaman va agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, internet tarmoqlarida ham juda ham faol emasman. Chunki xohlamayman har bitta kunimni shunaqa qo'yib, mana nima deydi, reklama qilishni o'zim xohlamayman. O'shaning uchun ham men sal uzoqroqda bo'lsam kerak. Endi bu har bir inson o'zini tanlovi, lekin buni reklama demaymiz. Shunchaki san'atkorlar, o'sha ijod ahlini kunlik hayotiga qiziqadi-da muxlislar. Shuning uchun menimcha siz ham kunlik hayotingizni ulashib borsangiz, menimcha muxlislar ham xursand bo'lardi. To'ppa-to'g'ri aytasiz. Shaxsan menga ham qiziq. To'g'ri, hozir zamonning talabi shu, to'g'ri tushunaman. Endi xudo xolasa sekin-sekin harakat qilaman. Baribir nima deydi, shou biznes olamida har bitta san'atkor o'zining o'rni bor va xalqimiz sevadigan san'atkorlari bor. Ular qiziqadi, ko'rishadi. Menga ko'p yozishadi. Men o'sha nimalarga ham direct deydimi, nima deydi, o'shanga unaqa kirib nima qilmayman. Har zamonda bir kirib yozib, chunki juda ham to'lib ketgan. Har bitta insonga atvet yozishingiz kerak. Mendan xafa bo'lishmasin, men u narsada salgina nimaroqman, o'zi internetni yaxshi tushunmayman, to'g'risini aytsam. Bizni shu jiyanlarim ko'zim boradi, o'sha videolarni qo'ysa ham nimalarni ham esimdan chiqib ketadi, eslab qola olmayman. Haligacha o'sha internetlarda sal nima deydi, video qo'yish anaqalarda istoriya oladigan bo'lsam ham ozgina qiyshayib, ana qilib ketadi. O'shaning uchun men aytaman, o'zi ustasi qilgani yaxshi bu narsani deyman-da, salgina kamroq nima qilaman. Hozir mobilograflar degan bir kasb paydo bo'lgan. Mobilograflarimiz ko'p. Ularga murojaat qilsangiz, sizni professional darajada suratga olib berish mumkin. Professional darajada sizni o'sha Instagramingizni yuritib berishlari mumkin. Buni hozir muammosi yo'q, Iroda opa. Shuning uchun aytganingizdek, o'z ustasiga topshiring va umid qilamiz faol bo'ling. Biz juda ham qiziq. Xudo xolasa endi shu ozmincha bo'lsa ham o'zimizga yarasha bittami, ikkitami muxlislarimiz bor. O'shalar uchun ham aytganingizdek harakat qilishim kerak, o'sha baribir yangiliklarni qo'yib borishim kerak. Endi xudo xolasa shuni nima deydi,
boshlamoqchiman inshaalloh. Qaysi san'atkorlar bilan yaqinsiz, bordi keldingiz bor? Endi hammasi bilan yaqinman, juda ham. Endi har bittasini hozir ismini aytib o'tirsam, kimdir esimdan chiqib qolsa xafa bo'lishi mumkin. Xudoga shukr, ko'z tegmasin, har bitta san'atkor bilan mehrimiz, oqibatimiz kuchli. Hammasi bilan, hamma aytmoqchi bo'lyapmanki, ayol san'atkorlar bilan va hammasini juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Men o'ylaymanki, bizni o'zbek san'atkorlarimiz baribir bir-biriga mehrli, oqibatli. Chem boshqa san'atkorlarga nisbatan, boshqa dunyo millatni san'atkorlariga nisbatan bizni baribir san'atkorlarimiz bir-birisiga mehrli, oqibatli deb o'ylayman. Chunki o'zbekchilik, ya'ni o'zbek millati o'zi aslida tagi o'zi mehr-oqibat. Albatta, baribir mana to'ylarimiz bo'ladimi, qanaqa marosimlar bo'lsa ham hamisha har bitta san'atkor kelib turib beradi. O'shaning uchun juda ham xursandman. Shu O'zbekiston degan vatanda tug'ilganib o'sganimga juda ham xursandman. Iroda opa, siz bilan qancha suhbat qilsak ham to'ymayman. Suhbatimiz qizigandan qizidi. Endi keling, oshxonaga borib, oshxonani qizdiramiz. Bo'ldi. Endi men Xorazmlik bo'lganim uchun hamma mana Xorazmcha taom kutishadi. Xorazmcha taom pishirib bering. Endi ko'p ko'rsatuvlarda Xorazmcha taom pishirib chiqqanman. Hozir men o'zim noodatiy bo'lgan, hozir nima deydi, bir boshqacha bir yengillik qilmoqchiman. O'shancha xudo xolasa hozir yaxshilab ayollarimiz ekran oldiga yaqinroq kelinglar va yozib olinglar. Meni o'zim ham to'g'risini aytaman, hozir birinchi marta pishiraman, chunki bu taomni internetda ko'rib havasim keldi, lekin birinchi marta shu sizni Zulayxoxon sizni ko'rsatuvingizda pishirib ko'rmoqchiman. Meni o'zimga ham qiziqarli. O'shaning uchun xudo xolasa ketdik, hozir boshlaymiz birgalikda. Unday bo'lsa ketdik. Iroda opa, kamtarona, kichkinagina oshxonamizga yana bir bor xush kelibsiz. Bizning oshxonamiz mana shu. Ashrafbek esa iqtidorli, iste'dod egasi. Tanishgandan xursandman. Midday oshxonasining bosh oshpazi Ashrafbek sizga yordam beradilar. Iroda opam esa nima edi? Iroda opa Iskandarova shirali ovoz sohibasi, ko'plab tanlovlar g'olibasi. Xorazm bulbuli desak adashmagan bo'laman. Irodaxon Iskandarova, tanishing yoki taniysiz menimcha. Men ham xursand bo'ldim. Endi siz menga biroz yordam berib turasiz endi, ozgina. Aşpazsiz, yardımcınız benim. Nada. Assistent sizga. Nima gerek bo'lsa yardım beraman. Bugun noodatiy holatda men qo'l urmoqchiman, birinchi marta pishiraman hozir. Chunki shunga yordam berib turasiz. Buni internetda ko'rganman. O'zim xohladim shu ko'rsatuvda pishirishni. Shu ovqatni. Nima ovqat, ismi nima? Endi buni ismi Julien. Julien. Bugun Fransiyaga sayohat qilar ekanmiz. Bugün Fransa. Yordam berasizmi? Yardım beraman sizga. Bugün nima gerek bo'lsa oldingizdaman. Aha. Bunday bo'lsa, mana bu ko'z achishtiradigan piyozlarni bularga topshiring. Aha, masalliqlar bor. Sizni Siz ko'zingiz mana shu piyozni yoshlanmasin. mayda turbuchi kubik etib menga kesib bering. Men burada men xamir bor. Xamirni yoyaman, uni ne shakli olib kelaman. Sumsa shakli olib kelaman men. Siz menga piyoz bilan shu tovuqlarimizni pishirib bersangiz bo'ldi. Ne dediniz? Doğru söyledimmi? Evet. Endi biz bilan Xorazmcha dil bilan o'xshayor, lekin men bilmiyor. Iroda opa, endi joy almashib olsangiz, ular o'rganish kerak. To'g'ri. Siz bu yana o'tasiz. Marhamat. Og'a bu yana o'ting endi siz. Ashrafbek. Endi Xohlasangiz bu pishloqni nima qilib turamiz? Endi aziz muxlislar, hammasini hali ko'rsatuvimiz davomida bu ovqatimizga nima ketishlarini hammasini yozib qo'yamiz, hammasini ko'rasizlar va umid qilamanki, xudo xolasa birinchi qilganlaringizda sizlarga yoqib qoladi. Biz endi pishloqlarni qilamiz. Siz agar iloji bo'lsa, menimcha oshxonaga 3 ta oshpaz ortiqcha qiladi bittasi. Sizga savollarni beramiz, bo'lmasa siz savol berib turing. Xo'p, bo'ladi. Hamma masalliqlarni tayyorlab qo'yaveramiz. Vashi mayda qildingiz. Vashi zo'r bo'ldi, juda zo'r bo'ldi. Men o'zi ko'nglimdagidek bo'ldi. Men to'g'raganda bunday to'g'ra olmasdim, cho'rkadan chiqarar edim. O'shaning uchun zo'r bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Men ungacha endi Yetadimi shunda doğrayayım mı? Menimcha Iroda yo'q, bu yetadi. Chunki hozir siz xamirdan boshlang, chunki xamirni pishirish kerak. Albatta. Uni yasab duxovkaga jo'natishimiz kerak. Albatta, hozir menga joy bo'shatib bermasa, hozir juda joyimiz kichkinaroq-da. O'shaning uchun hozir bu joy menga bo'shatib bersin. O'shanga boshlaymiz. Endi siz buni piyozni bu yoqqa solib turing unda, Ashrafbek. Yo'q, piyozni sop past qo'yib qo'ysa ham bo'laverardi. Ha, qovurishgan. Qovurishga. Ashrafbek, mana sizga. Bunida
o'sha shu variant qilib piyozni nishab to'g'ragan bo'lsangiz, buni ham shunday to'g'raysiz-da. Piyoz. O'zbekcha gapiravering, tushunadilar. Ha, juda o'zbekcha. Xorazmcha gapiryapman. Yo'q, o'sha sal yirikroq qilavering. Mana shu nima deydi? To'g'nikidek qilavering. Bu maydalar bo'lmaydi-da. Buni nishab to'g'ragan bo'lsangiz, uni da shunday to'g'rang. Bo'ladi. Yo turkcha ketyapti gapirayotganim, yo xorazmcha ketyapti, yo ruscha ketyapti. Yaxshi ketyapti, eng asosiysi. Lish bu to'g'ri tushuntirib, siz anglab bilsangiz bo'ldi-da, to'g'rimi? Shunga hozir siz turk bo'lganingizda qaysi tilda so'zlashni bilmay adashib ketyapman. Adashib ketyapman. Men xorazmcha o'rganyapman, poxodi. Bugun avo deb qo'yadi. Bugun Zulayxaxonga juda ham nimali kun ekan, hunar o'rganadigan kun ekan. Bugun doirani ham chaldilar. Bugun men hozir xorazmchani ham o'rganyaptilar. Endi turkchani samasini bilishadilar. Mana endi bugun sizga nima deydi, darslik kun bo'ldi bugun. Menga master-klass bo'lyapti. Ham taom o'rganyapman. Ham doira chalishni o'rgandim. Hozir xorazmcha o'rganyapman. Yo'l-yo'lakay. Ana endi siz xorazmchani ham o'rgataman. Dasturimiz qanaqadir foydali. Qarang, qishloqlarimiz ham mayda zo'r bo'ldi lekin. Dim ajoyib bo'ldi. Buni ustiga salamiz-da. Buni ustiga salamiz. Xudo xolasa, o'zi har bitta taomni shu pishloq zo'r qiladi. Menga yoqadi shu. Endi bu pishloqdan ko'p taomlar tayyorlasa bo'ladi. Ko'p taomlar, lekin bu menimcha bu hozirgi pishirayotgan somsamizda menimcha zo'r bo'lsa kerak. Aziz ayollar, yaxshilab kuzatinglar. Albatta bu ovqatimizni tayyorlab ko'ringlar. Oilangizdagi barcha hammaga yoqadi degan umiddaman, Xudo xolasa. Keyin yurasizlar sizlar ham. Menga san keraksan, sana men kerak deb yurasizlar keyin. Shu qo'shiqni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz. O, qani bir ayting. Siz menga bir turkcha ashula aytib bering. Siz ashula aytadilar. Folklorniy ashulalarni biladi dedilar. Shuni bir ozgina eshitdilar axir bir. Men ham sizga keyin turgan joyda xorazmcha o'zimni milliy qo'shiqlarimni aytib beraman. Birinchi ustad kimman? Ustadmi? Ustozdan. Endi mayli nima desam ekan siz. Endi xorazmcha kimlarni biliyorsiz? San'at sharqlaridan bilmaysiz. Sizlarni yaxshi ko'raman dedilar, qarang. Qo'shiqlarni yaxshi ko'raman, Yaxshi ko'rasiz. Ism bilmayman. Bilmaysiz. Endi bilib qo'ying. Rada Iskandarovni tanib qo'ying. Bugundan boshlab. Men asli o'zi xalfa yo'nalishdan chiqqanman. Xalfalar bor. Bizda u folklorni o'sha milliy ashulalarni aytadi. Boshlovchi qolib ketdi. Chetda qolib ketdi ana. Chiqib ketaverayman sekingina. Yo'q. Yo siz turishingiz kerak. Siz обязательно keraksiz. Endi o'zi hozir o'zaro suhbat o'qib. Endi mayli, hozir yonda turganiga hozir nima qilyapmiz? Ashrafbekni endi yoqtirgan qo'shiqlarini eshitamiz, Irodaxon. Men endi siz xalfa yo'lini bilmasangiz kerak. Men shuning uchun sizni hozir xalfa yo'lini aytib beraman. Bu bizni O'zbekistonda o'zini bir san'ati turuna ega yurtimiz bor, Xorazm. Siz Xorazmni bilasiz o'zi, ota-bobomiz Xorazmdan bilasiz. Shuning uchun men hozir xalfa yo'nalishidagi bo'lgan bir dona sizni aytib beraman hozir. Hozir men o'ylanib qaysini aytib bersam ekan. Erkabala quloq salın sözüme. Hey erkabala quloq salın sözüme. Kadamın kara bas yerin cılmasın. Ayakın kara bas yerin cılmasın. Məni sözüm melal gelmeyey size. Məni sözüm melal gelmeyey size. Kadamın kara bas yerin cılmasın. Ayakın kara bas yerin cılmasın. Şu sözlerden qaysı sözünü düşündünüz? Hani aytınca sizin dilinizde qaysınısı yakın söz var eken şu. Ben aytkan şarkımda. Ayağını basan yer incilmesin. Vay ana. Düşündünüz mi? Ana. Doğru. Siz diliniz bilen birye doğru geldi. Doğru mu? Doğru geldi. Ana. Endi men sizdan eshitaman. Davomini aytma dedi. Havo, hey, havo, hey, havo. Ana. Havo deymana, havo deymana. Shunaqami? Albatta, ana. Havo, hey, havo, hey, havo. Havo deysana, havo deysana, havo. Ana. Seni gördüğüm zaman dilimden tutulur. Seni gördüğüm zaman dünyalar benim olur. Haydi gönlüm Sen söyle. Daradadam. Susma gönlüm Sen söyle. Aşkın sevdiye, derdimi sevdiye. La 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 la.
haydi söyle. Ana başka tona gittiler ahir. Aytdim ahir şunu. Başka tona gittiler. Aytdim ahir şunu. Söyle, Güzel alıyor. Можно. haydi söyle. Ana endi düşdünüz tona. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Haydi söyle. Aha. Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Da da dam. Aha. Gap bo'lishi mumkin emas. Bravo. San'atni nima deydi? Har kim ham ashula ayta olmaydi, lekin men sizni qobiliyatingizga besh ketdim. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir menga mana qarang, yordam berib bularni mayda doğradingiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Piyozlar, tovuqlar endi sizda professional ekansizda va bilasizmi? Oshpaz. Albatta va menimcha siz mana har bitta ovqat pishirayotganingizda mehr bilan pishirasiz, chunki qalbingizda san'atga bo'lgan muhabbat bor. Shuning uchun ham men sizni bildimki, hamma tomonlama, ijod tomonlama bir mehri, nima deydi, qalbi go'zal inson ekansiz. Rahmat. Xudo xolasa har bitta nimangizni hozir shu yerda mana ko'rsatuvdan keyin men ovqatlaringizni proba qilib ko'raman. Xudo xolasa keyin yana baho beraman. Endi masalliqlarni pishirib olamiz. Ovqat esdan chiqib qolmasin. Birinchi siz menga baho berasiz, to'g'ri. Ikkinchi men keyin ko'rsatuvdan keyin qolaman, ovqatingizda yeb ko'raman dedimda. O'rtoqlar, men hozir bularga tushuntirdim. Siz menga tushundingiz, qanaqa desiz? Men borib xamirni tayyorlab turing. Siz xamirni tayyorlang. Men xamirni tayyorlab turing. Bu slipga buni eng oxirida solasiz. Bo'lmasa vaqtimiz ketib qoladi. Men borib xamirni tayyorlab turaman. Ketdik do'stlar. Mana hozir shunday kesib olamiz xamirlarimizni. Geldinizmi? Oo! Slivka saldınızmı slivka? Ne? Sen kamera vurdu. Ne slivkası? Ana endi buni olamizda. Buni boyagi folgali nimamizga mana shunga hozir to'g'rilab chiqamiz mana. To'g'rilab chiqamiz. Buni birga yopishtiramiz mana. O'sha nimada ko'rsatilgandek mana tegilarni ko'rayotgan bo'lsangizlar yopishtirib chiqamiz mana. Mana shunday qilib hamma xamirlarimizni folga qilib olib, keyin mana duxovkaga qo'yishdan oldin stakanimizni chiqarib olamiz. Stakanimizni chiqarib olganimizdan keyin mana bunaqa holatga keladi bu. Mana shunaqa holatda mana Pishirib olamiz. aziz ayollar, mana shunaqa holatda biz pishirib olamiz duxovkada. Bu tarafga o'ting siz. Siz ko'rsatingda, bizni ayollarimiz ko'rishi kerak, har bitta jarayonni kuzatish kerak. Shuning uchun hozir har bitta qilayotgan ishimizni boshdan oxirigacha hammasini chiroyli qilib ko'rsatib berishimiz kerak. Lazgida ko'ynan, qarsuding har dam, har kima birdan. Aha, hey, yoki emasmi, nimami? Shuni yoki buni ko'rdim ikki pari geler sallana. Bunda farqi. Hammasi Ava göz boy, qora göz boy. Siz buni aytyapsizda. Bizda lazgini turlari dom ko'p. Shuning uchun qaysini desangiz, qaysi turini bo'lsam aytib beraveramiz. Endi bu sal kichkinaroq bo'ldi, uvol bo'lmasin deb qolgan xamiringizni ham to'g'rilayapmiz. Ha, shuni. Chunki uvol qilish kerak emas. Iroda opa, ijod lazzati degan bir tuyg'u bor. Mana shu tuyg'uni oshxonada bosa olasizmi? Albatta, chunki o'sha yaxshi mehr bilan tayyorlagan ovqatingizni kimdir mazza qilib, shirin chiqibdi deb yesa bor-ku, mana o'shanda eng lazzati, eng nima deydi, o'sha bitta ijodingizni, mahsulotingizni yoqimli shirasi uchun ham nima deydi, ijod mahsulotingizni ko'ngildan qilganingizni his qila olasiz va eng baxtiyor his qilasiz o'zingizni. Bu ham qaysidir darajada, qaysidir ma'noda bitta ashulani mana o'zimga yoqadi, yurakdan aytdim deysiz-ku, buni ham yurakdan o'sha nima deydi, chiroyli qilib pishirib, mehr bilan pishirib kimdir yesa, mana shu ham sizga bu ham ijod lazzati deyiladi men uchun. Endi buni duxovkaga qo'yamiz, aziz ayollarimiz. Buni hozir mana o'sha yana aytganimdek boyagidek necha daqiqaga qo'yamiz? Endi buni aziz ayollarimiz buni duxovkaga 10 daqiqaga qo'yib olamiz.
Men 5-sinfda bo'lganman. O'sha onajonimning yonida Bolalikdan, doira chalib, bolalikdan kirib kelganman san'atga. O'sha hamma joyda aytganman. O'sha xalqachilik yo'nalishidan keyin o'sha ustozimiz Nasibaxonim Abdullayevani san'atlariga qiziqib, estrada yo'nalishiga o'tib ketganman keyin. Hozir kiraverishda yosh qizchalar sizni muxlislaringiz ekan, shu garmon chalib sizni kutib o'tirishgan ekan. Mendan so'rashdi, Iroda Xalfa keladimi deb so'rashdi. Qarang. Kichkina muxlischilaringiz hozir ketib qolmagan bo'lsa, shu yoniga bir qarasak, ketib qolmadimi? Juda ham ma'qul holatga ketib qoldim. Menga ham qiziq bo'lyapti bu jarayon. Ketdik. Aytgancha Iroda opa, sizni muxlislaringiz bor edi bu yerda. Voy asal qizlarimiz, qanday chalishni bilasizlarmi, o'rgandingizlarmi hali? Sizdagi chalolmaymiz. Bo'lmasam ko'rib qo'yinglar, hozir men sizlarga o'rgataman, ozgina eshitinglar. Xudo xolasa, kelajakda sizlarga yaxshi san'atkor egasi bo'lishlaringizni tilab qolaman. Kelajakda katta buyuk san'atkor bo'lishlaringizni Allohimdan tilab qolaman. Qizlarim, ko'ringlar, hozir sizlarga ozgina bo'lsa ham chalib ko'rsatib beraman. Asal qizlar. Iroda opam hozir sizlarga chiroyli musiqa chalib beradi. Bering. Endi bizga qarab, siz tomosha qilib turinglar. Hozir ko'rasizlar. Iroda opa mendan so'rashdi, Iroda Xalfa keladilarmi? Tushunmabman. Keyin aytdim, Iroda Iskandarova keladilar dedim. Endi bilasizmi, Iroda Xalfa bilan Iroda Iskandarova o'zi bitta odam. Chunki o'sha yoshligimdan, shu qizlardan salgina katta bo'lganimda onam yonida doira chalganman. Shu san'atga kirib kelishim shu Xalfa yo'nalishidan bo'lgan. O'shaning uchun ham bu qizlar hozir Iroda Xalfa deb bilishadi, lekin Iskandarovaligini bilishmaydi. O'shaning uchun mana hozir sizlarga sekin mana shu qizlarimiz uchun sekin bitta kuplet ashula aytib beraman. Hozir Zulayho Ahmedovani ham yangi qirrasi ochilyapti. İlk marotaba doira chalaman. Bu yaxshi, doira har bitta o'rgatib qo'ydilar. 7 hunar insonga kam. O'shaning uchun har bitta san'atda bo'ladimi, boshqa kasb bo'ladimi, hammasini bilish kerak. Bu ham xizmatlar bo'lsa chaqiraverasizlar albatta, azizlar. bugundan boshlab boshlaymiz. Qani hozir repetitsiya qilamiz hozir. Ketdik. Aha. Başıma askanım hıyva dudarı, arasında helpiliydi bir tarı. Üzümlü yarıma dünyanın malı, iş yerine aktarıp gelmesem olmaz. Ellerim boynuna salmasam olmaz. Hava hey hava hey hava, hava dimen ey hava dimen ey hava, hava hey hava hey hava, hava dimen ey hava dimen ey hava. Endi ozgina sargina hayajon bo'ldi va ko'p bo'ldi chalmaganimga va ozgina klavishlarida ham nima bo'ldi, o'shaning uchun uzr so'raymiz, lekin birinchi boshlanishiga yomon emas. Sizdan doirachi chiqadi, chunki eng asosiysi ritmga tusha bildingiz va salgina shoshildingiz-ku, o'shanda men ham salgina adashdim, lekin bo'ladi. Birinchi repetitsiya jarayoniga bo'ladi. Qizlarim, ko'rdingizlarmi? Hamma yoqdimi? O'z ishini o'zi ustasi qilgani yaxshi ekan, men uddalay olmadim deb o'ylayman, chunki chalg'ib ketyapman, usulga tushish ham qiyin ekan. To'g'risini aytsam, men ham shu holatda bo'ldim bugun. Necha yil bo'ldi garmon chalib ashlayotgan bo'lsam, hozir men uchun kutilmaganda qanaqadir chalishimda ham bir ana bo'ldi, ashula aytishimda ham. O'shaning uchun baribir nima deydi, har bitta instrumentning o'ziga yarasha o'zining nimalari bor, qiyinchiligi bor va bu meni instrumentim emas. Buni Charasxon olib kelganlar, o'shaning uchun kichkina anaqada sal qiynaldim chalishga. O'shaning uchun alashma qilmaysizlar. Xudo xolasa yosh kunlaringizda o'zimni garmonim bilan borib xizmat qilishga tayyorman. Vay, buni chiroyliligini qarang. Aziz ayollar, qarang, qanday chiroyli chiqdi. Hech bunaqa chiqadi deb o'ylamagandim, lekin men kutgandan ham oliy nima deydi, professional sifatida, nima deydi, professional darajada. Buni davomi ham bor hozir. Albatta, qiziqarli jarayon. Qiziqarli jarayoni endi hali. Mana bu pishirilgan masallig'imiz bor. Endi bu nimalarimizni, falkalarimizni olib chiqamiz. Qarang. Vaqtida yetib kelibmiz-a. Albatta, qarang shuni. Lekin rosa u qizlar talant ekan deb. Rosa talant ekan. Mana bular, mana falkalar endi kerak bo'lmaydi, olib tashlaymiz. Qo'lda ko'rsatsam maylimi? Qaranglar buni. Aziz ayollar, qarang. Shunaqa chiroyli chiqqan. Kosachalar. Bitta endi buni ichiga o'sha nimamizni solamiz. Nachinkalarimiz. Nachinkalarimizni. Stakanlarimiz bering. Stakanlarimiz olamiz. Valgali stakanlarimiz.
juda nima deydi hozir hali endi buni yana ozgina ishlari bor hali o'shani hozir solamiz endi Ustasiga og'a topshiramiz. ustasiga shuni bizlar solib berasiz va Pishloqlarni siz solasiz. aha keyin ustidan pishloqlarimizni solamizda yana duxovkaga yana bir 3-4 minutga qo'yib qo'yamiz uzoq emas ko'p emas endi qarab turasiz agar eriganidan keyin Pishloqlar olamizda erigandan keyin. bo'ldi Somsamiz Somsamiz tayyor. tayyor. Oti nima edi buni? Ha. Fransuzcha somsamiz, ya'ni julien tayyor bo'lyapti. ko'p solmang chunki hali nimani solishimiz kerak Pishloqlar. pishloqlarni shuning uchun ko'p solmang Mana qo'l bilan ozgina shuni qo'shib beray. Pishloqlarni soling siz. hamsi deyiladi hamsini Ve hepsini. hepsini soling Azerbaycan'da. ha azarbayjoncha mana Mana. qarang endi bunga Pishloqlar bilan pishloqlarimizni to'ldirib solib chiqamiz Juda ham mazali, kaloriyaga boy Mana somsa. qancha ko'p solsangiz shuncha Foydali, foydali va shirin bo'ladi Mazali bo'ladi. endi buni aziz ayollarimiz yana endi buni 3-4 minutga yana Yana o'sha o'sha qo'ymaymizmi? duxovka yo'q keyin pishgandan keyin endi buni 3-4 minutga duxovkamizga qo'yib olamiz yana iltimos og'a qo'yib keling endi eshitsa buyurdik endi og'a Kerakli masalliqlar: 1 dona tayyor xamir, 400 gram tovuq filesi, 2 dona piyoz, 300 gram qo'ziqorin, 250 gram pishloq, 250 gram qaymoq, 1 dona tuxum sarig'i, yog', kunjut, tabga ko'ra tuz, murch kerak bo'ladi. Geling og'a geling og'a to'ya geling ey og'a endi buni ishing hozir endi bir qoshiqimiz qani bizani Qoshiq bor. ha qo'lda qo'ysangiz ham bo'ladi sizni qo'lingizda buni bir hozir men buni bezashni ko'rsatib berishimga bir dona dursin bir dona endi buni ta'mga qarab xohlagan narsalaringizni bilan bezash mumkin xohlagan odam misol bu chili pomidorlarimizni qo'yishimiz mumkin chiroyli qilib bezak berib xohlagan nima bo'lishidan qat'iy nazar zelen bilanmi nimadir bilan chiroyli qilib bezak berib bu taomimizni dasturxonga tortsak bo'ladi aka sizda gapim bor bir yeb ko'rib baho bering Çok oladi. Mana. endi mana singiljonim ham bitta bering aka mana shundoq singiljonimga ham bitta chiroyli qilib bezab bering mana shunaqa qilib zelinlari bilan buni qaranglar kulib turibdi buni qaranglar yaqinroq olib keling operatorimiz voyda tushib ketmasin kulib turishini qarang o ana qo'lda yeyish kerak o'zi buni to'g'ri aytasiz qo'lda yeyish kerak qo'lda yesa mazali bo'ladi Bay. Chitir chitir. Qisir o'zbekchasiga. Qanday bu? mozzimi Mezze. Yoqdimi? endi siz xorazmchasini ayting mozzi deng Mazzi. mozzi ana Çok mazlı. ana bu xorazmlimi siz yo siz xorazmcha o'xshab Karazım turibsizlar bizim ata yurdumuz. yo'q siz chunki qarang hozir mana siz zoyaqa singilingizga mozzi deng Mazzi. ana qarang endi siz ayting Ovqat deyaptilar hozir. qarang baribir farqini bilasizlarda qarang qani Mazlı. ana bu nima deydi nima desam ekan Xorazmcha xorazmcha yaqin chiqyapti. toza xorazmcha Sof xorazmcha sof chiqyapti. sizda var, baribir ozgina var. sizda ozgina bor sizdan aytganda Kanda var az yine var. Bize korkmak. shuning uchun endi Elim qani kolunuza sağlık. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Elinize kolunuza sizga sağlık. yoqdimi Kop. Yüzden rahmat yapmak. qo'llaringiz dard ko'rmasin menga yordamlashdingiz Rahmat. man o'ylaymanki hammaga yoqadi degan umiddaman singiljonim siz ham bir endi bir Albatta tatib yoqdi. ko'ring siz ham baho bering Endi mani ijod mahsulotim bu ijod bugun ijod qildim birinchi marta shu yerda sizlar bilan tayyorladim Bayılmayın. gapirolmay qoldim deydi. Go'zal, dim shirin chiqibdi. uyda tayyorlasak bo'ladimi shunda Albatta, bo'lmasamchi men albatta endi o'zim ayollarimiz qizlarimiz kelinlarimiz sizlarga ham maslahat beraman bu ozgina ishi bor lekin juda ham to'yimli va Yo, oson ekan ishi ham. go'zal chiroyli taom deb o'ylayman
Rahmat sizga. Mana Rahmat shunday sizga. ajoyib taom uchun, Rahmat, fransuzcha chaqirgansiz. somsalar uchun rahmat. Ben size minnettarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz restoranınızda. Güzel vakit geçirdik. Siz bilen eğlendik, güzel vakit geçirdik. Yemek yaptık, çok güzel. Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Doğru aytdimmi? Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür. Tomoshabinlar bilan ham xayrlashib olsak. Aziz ayollarimiz, qizlarimiz, kelinlarimiz, sizlarga sog'lik, salomatlik tilayman. Navo kanalida mening oshxonam ko'rsatuvini tez ko'proq ko'rib tursangizlar, har xil ovqatlarni o'rganasizlar va har bittani bo'ladi, yangilik bo'ladi, chunki har bitta kunni o'zini ovqati bor, to'g'ri, lekin bu taomlarni ham qilib turish kerak, yangilik kiritib turish kerak. Menimcha yomon bo'lmaydi, xudo xolasa. Sizlarga hammangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musafo bo'lsin. Yurtimizda faqat yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Xudo xolasa to'ylaringizda xizmatda bo'lish nasib qilsin. Katta rahmat. Rahmat, sizlarga ham katta rahmat. Rejali bo'lish bu qizg'anchiqlik emas. Oshxonadagi tejamkorlik esa sizning xonadoningizga baraka olib keladi. Oshxonada esa sizni qanday beka ekanligingiz ma'lum bo'ladi. Bu mening oshxonam loyihasi edi va men boshlovchingiz Zulayho Ahmedova.